Nimaga ertamdan beri po'xta ishini qilyapmiz? Ha, bo'xti ishidan boshqa narsaga yaramaganingdan keyin qilasanlar-da. Qilmaymiz, jonimga tegdi. Sassiq bo'lsa ham qilasanlar. Qishda isitib o'tirishni bilasanlar sandalda hammang. Aka, bu tez qilib tashlaylik. Akalar, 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 singlimizni xafa qilishdi. Yana ulgurmadik. Nuqul bizlardan oldin o'rtashaveradi. Молодец, солнышко. Ashet kayfda ana. Dadajon, tort pishirdim. Oh, ona qizim rosa shirin tort pishiradi-da. Akalangni ko'rmading? Yeb ko'ring, ko'rmadim. Rosa shirin ekan, o'zing yever, akalang qayda ekan? Yeng dedim. Ha, ona qizim erkaliging yoqmaydi-da. Loydan ham shirin chiqargan tort 3 kundan beri loy yeyapman. Oshmasin. Nima uchun man qilishim kerak? San ishing bo'lgan aka, o'zing tozalasanda. Нет, bu солнышко emas. A, kim qildi unda?